Mana akalar, ba'zi sababga ko'ra shkaturkamiz chistovka bo'lmagan. Keyin mana balkalar bo'lgan, bu darvozaxona. Shu balkalarni tashlashga endi mana shu balkalarni uровень lazer qilib, chotki qilib, pravilalarda olib, ishqilib ideal darajada chiqarishga harakat qilyapmiz. Xudo xolasa biz yana qo'yib boramiz. Bu travertinni demontaj, ya'ni devorni taxlash holati. Mana bu yerda esa mana kafeniklar bilan pravillarda tortyapmiz, chunki chistovkasi bo'lmagan. Ya'ni grubi bo'lgan shkaturkasi. Gruntovshnisi bo'lgan, lekin chistovkasi bo'lmagan mana. O'nqir, cho'nqir, chuqur, puqur mana даже mayagi bilinadi, mana shu mayagi. Biz nima qilyapmiz? Kafeniklarni sal quyuqroq qilib, suyuq qilmasdan urib kovushda keyin pravillarda tortyapmiz. Xudo xolasa ideal darajada chiqarishga harakat qilyapmiz. Endi shpatilda tortsa bu nima bo'ladi deganlarda shpatilda bo'lmaydi-da. Chunki mana shu chuqurchalarga kirib qoladi shpatil uncha katta emas. Keyin mana bu chuqurchalar bilinib qoladi, hammasi. Bo'lmaydi-da, bari chiroyli chiqadi-da, ideal bu. Mana tumbalarni ham taxlayapmiz, xudo xolasa. Mana откосlarni ham o'lyapmiz. Xudo xolasa tekislab, chiroyli qilib qo'ldan kelgancha mana bu tumbamiz mana. Tumbamizni ham harakat qildik qo'ldan kelgancha. Tumbamiz вообще dabdalaydi. Tepasi ustki bo'lib qolgan, pasti qalin bo'lib qolgan. Rayla qo'yib qo'ldan kelgancha chotki qilib chiqaryapmiz. Bu Qiziltepada. Navoiy viloyati Qiziltepa tuman.